E'tibor qilinglar mana bu насадка lariga, mana bu temirlariga. Endi man yopishtirib oldim уже. Qaranglar, mana bu magniti borda, mana bunda magnit bor. Mana burunga yopishtirganda tekshirib olasizlar mana. Bunday yopishganda tortib ko'rasiz, o'sha именно burun siqilgan joyiga наклейка sini yopishtirdimi уже. Endi o'zimga mos насадка ni tanlab olaman. Misol uchun, mana bu насадка ni tanladim. Magnit shunga tortiladida, mana olib kirdim. Все. Уже burnimni teshigini полностью ochib qo'ydim. Manimcha, ko'pchilikda bo'lsa kerak уже anavi septoplastikaga muhtoj. Ichkaridan qiyshaygan bo'ladi burunlar, o'shanga zo'r. Тренировка payti ishlamaydi, chunki terlaganinglarda наклейка si qo'yib yuboradi. Mana yotishdan oldin yaxshilab sovunlab yuvib, burunni чётко qilib, mana насадка ni almashtiraverasizlar, xohlagan kengligida ochib yopishtirasizlar. Mana gap bo'lishi mumkin emas наклейка lari. И bilmayman, buni uzumda любой.